Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga chakanda moyi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, chakanda moyi farmakologik xususiyatiga ko'ra, ya'ni ta'sir etishiga ko'ra, organizmda modda almashinuvini normallashtiruvchi va oshqozon ichak tizimiga samarali ta'sir ko'rsatuvchi dori vosita hisoblanadi. Endi chakanda moyini qo'llanilishi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Birinchi, terini shikastlangan sohalarini tiklanishini yaxshilash uchun, ya'ni yara va kuygan, ya'ni teri sohasiga surilsa, yaxshi ta'sirga ega. Masalan, tuxum pishirayotganingiz qo'lingizga yoki biron joyingizga uchib, chuf etib kuydirib qo'ydi. Mana shunday vaziyatda siz chakanda moyini sekin ohistalik bilan surtsangiz, juda ham yaxshi samaraga ega va yosha terini tiklanishini tezlatadi. Bundan tashqari, oshqozon va 12 barmoq ichakning yara kasalliklarida chakanda moyi obezatelni, ya'ni qabul qilinadi. Keyingisi, bachadon bo'yni eroziyasida va kolpit, endoservitsit kabi kasalliklarda ham qabul qilinadi. Va lor amaliyotida, operatsiyadan keyingi holatlarda va bundan tashqari lor amaliyotida quloqni yuvishda va quloqni ichi shikastlanishi va quloq yo'llarining shilinib qon kelishi kabi holatlarda, ya'ni quloq ichiga tomiziladi. Va yana bir ma'lumot, tashqi gemoroylarga, ya'ni sirtga qo'llash ham mumkin. Kuyishda, ya'ni kuygan teri sohasiga va giperatsitni gastritda, ya'ni oshqozonda kislotalik yuqori bo'lganda yoki yaralik ko'lik kabi kasalliklarda va yotoq yaralarda qabul qilinadi va bu kasallikda juda ham yaxshi samarali ta'sirga ega. Endi mana shu chakanda moyini qabul qilish usuli va dozalari haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, kuniga bir choy qoshiqdan 3-4 mahal ichish kerak va teri yuzasiga surtiladi. Endi ichadigan, ya'ni kasalliklar bo'lsa, masalan, oshqozon ichak kasalliklar bo'lsa, 3-4 mahal, ya'ni bir choy qoshiqni ichasiz. Agar kuygan yoki shikastlangan teri bo'lsa, unga surtiladi, do'stlar. Keyin yana bir ma'lumot. Kechasi burningiz bitib yoki tomog'ingiz qurib qolayotgan bo'lsa, mana shu chakanda moyi siz uchun juda ham asqotadi. Buning uchun siz kechasi uxlashdan oldin chakanda moyini o'sha tomizgich, pipetka yoki shpirs yordamida tortib, har bir burun teshigiga tomizasiz 5-6 tomchidan va uni ketidan strepsils yoki septolit yoki anzibel kabi shimuvchi mahalliy, ya'ni tomoqni og'rig'ini, ya'ni qoldiruvchi dori vositalarini shimsangiz, ya'ni 3-4 kun, ya'ni ana shu muolajani takrorlasangiz, sizda tomoq og'rig'i va tomoq qurishi yo'qolib ketadi. Ko'p bemorlarimiz mana shundan, ya'ni shikoyat qilishadi, o'zi tomog'im qurib qolyapti, bu nimadan deb. Demak, tomoq qurishini oldini olsa, shu chakanda moyi juda ham yaxshi samaraga ega. Bundan tashqari, siz lor ko'rigiga borib, tomog'ingiz nima quriyotganligini aniqlashingiz kerak. Masalan, u burun to'sig'i qiyshayganligidanmi yoki burningizda adenoid borligidanmi yoki grippdanmi, uni birinchi sababini aniqlash kerak. Agarda sizda hech qanday patologiya bo'lmay, burningiz quriyotgan bo'lsa, bu chakanda moyi siz uchun juda ham yaxshi samarali ta'sirga ega, ya'ni asqotadi. Endi mana shu chakanda moyini qo'llagandagi kuzatiladigan nojo'ya ta'sirlar haqida ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, og'iz bo'shlig'ida achishish va achchiqlik his qilish, ya'ni kuzatiladi va diareya kuzatilishi ham mumkin. Endi mana shu chakanda moyini qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, birinchisi, o'sha preparatga nisbatan allergik reaksiya bo'lganda qo'llash tavsiya etilmaydi va 12 yoshdan kichik bo'lgan bolalarga mumkin emas va o't qopi yallig'lanishida va pankreatit va gepatit kasalliklari va o't tosh kasalliklarida ham qabul qilinmaydi. Eslab qoling, jigar kasalliklaridan, ya'ni o't qopi yoki gepatit va o't tosh kasalligi va pankreatit degani bu me'da osti bezining yallig'lanish kasalliklarida mumkin emas. Endi mana shu chakanda moyi haqida qo'shimcha ma'lumot berib o'taman. Homiladorlik paytida shifokordan, ya'ni maslahat so'rab, keyin qo'llaganingiz ma'qul. Bundan tashqari, teri kuygan holatda preparatni kuygan sohaga faqatgina tuzalish davrida surish kerak. Kuyishning og'ir holatlari teri yuzasiga surtmang, chunki teri yuzasida pufakchalar hosil bo'ladi, do'stlar. Mana shu chakanda moyini aptekaga borsangiz, aptekachilar bilmasa, buni ablepexiviy masla desangizlar, ular tushunadi va sizlarga darhol beradi. Narxi bo'lsa bir 8-10 ming so'm turadi uzog'i. Demak, do'stlar, chakanda moyi, ya'ni ablepexiy masla haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling, do'stlar.